Assalamu alaikum. Atomi kampaniyasiga bag'ishlangan kanalimizga xush kelibsizlar. Men Matluba Rahman va komandamiz katta liderlari Muhayyoxon. Assalomu alaykum. Xush vaqt bo'ling. Muhayyoxon, Atomi o'zining ajoyib yangi mahsulotlari bilan hech biz ayollarni xursand qilishdan to'xtamadi. Bunga misol Janubiy Koreyaning butun dunyoga mashhur qo'lmar fabrikasida ishlab chiqarilgan eng yangi mikrokapsula texnologiyalarini ishlab chiqarilgan Atomi Synergy Ampul. Mana shunaqa qutichada deb ochamiz. Ichida 4 ta sehrgar ampula joylashgan. Bu ampulalar 4 hafta, har bitta ampulasi 1 haftaga mo'ljallangan. Shunda 4 hafta davomida teringiz o'zgaradi. U elastik, tiniq, silliq va yorqin go'zallikka aylanadi. Faol ingredientlari bilan 4 ta ampula asosiy muammolarni hal qilishga mo'ljallangan. 0 raqamli ampulamiz quruqlikka qarshi. 1 raqamli ampulamiz pigmentatsiyaga qarshi. 2 raqamli ampulamiz so'liqlikka qarshi va 3-chi ampulamiz bu 3 raqamli ampulamiz ajinlarga qarshi. Endi shu bizning sehrgar ampulalarimizni tarkibi bilan yaqindan tanishib chiqamiz. 0 kodlik ampulamiz bu tarkibida malaxit ekstrakti, gialuron kislotasi, jojoba urug'i yog'i va ko'plab foydali ekstraktlar mavjud. Ampula terini qayta tiklaydi, ichkaridan oziqlantiradi va kun davomida doimiy namlikni kafolatlaydi. Demak, 1 raqamli ampulamiz esa 13 turdagi vitaminlardan tashkil topgan vitaminlangan ampula. Unda foliy kislotasi, centella asiatica, o'simlik ekstraktlari va vitamin C mavjud. Bu ampula yuzimizni oqartiradi va elastiklikni oshiradi. Mana 2 kodlik ampulamiz. Bu ampula tarkibida oltin ionlar mavjud bo'lib, ular terini yoshligini uzaytiradi, metabolizmni tezlashtiradi va qon oqimini normallashtiradi. Bu ampulamiz ajinlarni chuqurligini kamaytirishi va terining elastikligini mustahkamlashga samarali hisoblanadi. Demak, oxirgisi bu 3-chi raqamli ampulamiz, ya'ni terini qayta tiklovchi, qarilikka qarshi ta'siriga ega bu va tarkibida shu hujayralar o'sishini rag'batlantiradigan peptidlari mavjud. Mana shunaqa qilib, ampulalarimizni tarkibi bilan tanishib chiqdik. Hozir Matluba opa shu ampulalarni prezentatsiyasini bir qilsak-da, qanaqa qilib ishlatish, qanaqa qilib buni yuzimizga surishlar haqida ham ozgina ma'lumotlar. Eng asosiysi, eng asosiysi самый главный, mana bugundan biz Muhayyoxon ikkalamiz уже ishlashni boshlaymiz. Bismillah deb qani endi sekin ochamiz. Так вот. Bu krishkani boshlaymiz, demak, Matluba opa, ochdingiz-a? Да, men уже ochdim. Shustri bo'lib chiqdim. Mana buni ichida buni ichida mamnaqa gelivoy kremimiz bor-da i mam qopqoni tegida kapsula bor. Shu kapsulani hozir qattiq bossamiz, i keyin u yerdan bizni kapsulani ichidagi konsentrantlar chiqadi. Так, bismillahir rahmonir rahim. Opa, endi mana bosama. Voy, kuchim yetmayapti. Вот капсуланыкы болды. Манам басты. Енді аралаштырамыз. Хозыр аралаштырамыз, де? Так. Давай. Мешай. Так. Қолма. Ока. Манымча бучи где-то бір 2 сағат тұрғандан кейін, енді хозыр по-любому жүзімізге сұрамаймыз, хамамызда майкапымыз бар. Вот шунака кылып аралаштырабыз. Яхшылап аралашкандан кейин мана мамнака пипеткамыз бар.
deb aytganmiz bor. Bu yaxshilab hozir aralashsin, bu nimasini chiqazib, tashab chiqazib, keyin bu pipetkani solamiz. Yo сразу anaqa qilamizmi hozir? Hozir solib ko'ring. Davay, da сразу nima qilamizmi? Вот hozir bu paka turib tursin, yaxshilab aralash. Yana bir marta aralashtiring. Так. Всё. Вот так вот endi. А, yo hozir men buni siz nima tayyorlab turing. Sekin men bu zashitni anaqasini oling, manekini oling. Aha, men hozir ochaman. Вот. Вот так вот. Каждая капля пусть хостит. Мана. Ochib qo'ydim anaqasini. Demak, mana bunaqa. Aha. Bismillah bol. Tayyor. Mana pipetkam tayyor. Bo'lar ekanda, nimasini ishlatib, zashitni anaqa ichiga mikrob anaqalar kirmasligi uchun. Tushunarli. Hozir mana ham ochaman, ushlab turasiz, Matlub opa. Aha. Mana o'zimnikini ochib olaman. Mana. A 4 haftadan keyin bizga yaxshilab nimatsini qarab olinglar. Mana ochkimni yechaman. 4 haftadan keyin biz yana bitta video rolik qilamiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana mamnaqa ko'rinishga ega bo'lib qolar ekan. Demak, Iqboloxon aytganlardek, ya'ni YouTube'lardan ham ko'rib o'rganganidek, olib, xudo xolasa, yuzimizga surib o'tganimizda iloji bo'lsa, pipetka yuzimizga tegib ketishi kerak emas ekan. Tomizi chiroyli qilib surib, xudo xolasa ishlatamiz. Siz ham Atomi kompaniyasiga a'zo bo'lib, bizning komandamizga qo'shiling. Matluba komandasiga va Muhayyaxon komandasiga pastda telefonlar yoziladi. Hammalarni o'zimizda Atomi kompaniyasiga bag'ishlangan kanalimizda kutib qolamiz. Xayr. Xayr.